Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana yana yangi заказ larimizni olib kelib o'rnatdik. Ha, bu заказ imizni Buvabosh tuman To'rtov qishlog'iga olib kelib o'rnatdik. Fasonimiz lola, MDFimiz cho'kko цвет da. Doimgidek ozgina обзор qilib o'tamiz. Materiallarimiz 08 MDF. Ko'rib turganlaringizdek, oynalarimiz germetiklangan, ruchkalarimiz doimgidek o'sha original magnitli ruchkalardan, ko'rib turganlaridek. Eshiklarimiz atroflari полный rezinkalangan, ko'rishinglar mumkin. Osha moshalarimiz uchtadan. Bu yerga ikki qanotli eshik bir dona, ikki dona rom olib kelib o'rnatganmiz. O'lchagan kelganini laqirotdimda. Ko'rishinglar mumkin, oynalarimiz полный germetiklangan, o'ta go'zal цвет da. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, haliyam o'sha nomerlardamiz: 95 864 20 00 bemalol murojaat qila olasizlar. Sog' salomat bo'lasizlar, rahmat hammaga.